Assalomu alaykum, qadrli obunachilarimiz. Bugun bizlar yana bir mijozimizning uylariga tashrif buyurdik. Bu xonadon egalari uchun hovli qismiga takrorlanmas ko'rinishdagi pano gullar, Eronning hozirda trend bo'lgan kafelari va bu xonadonga yanada ko'rkamlik bag'ishlash maqsadida favvoralar xarid qildilar. Bu videoni oxirigacha ko'ring va baho bering. Qadrli obunachilarimiz, agarda siz ham aynan mana shunday takrorlanmas o'zgacha shukuh, nafislik hamda hashamatli ko'rinish baxsh etmoqchi bo'lsangiz, Millennium Stone showroomiga tashrif buyuring. Takrorlanmas hozirda trend bo'lgan keramogranit kafel va favvoralarni topishingiz aniq.